نقد من الإيمان يزداد بالإحسان. الله جمله لما أتى رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد أزلار حمل رمز الحمد لله Allah Teala'nın inayetiyle mana rozalarımızın tutiyatımız Allah kabul eylesin. Nuqsonlari bo'lsa o'zi kechirsin. Ramazon bir ma'noda ilm oyi, o'rganamiz va o'rgatamiz va shu bilan bir qatorda barchamiz o'rganganimiz va o'rgatganimizga amal qilamiz. Bugun siz azizlarga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan, hadislardan birini aytish bilan bir qatorda amal qilishlikni ham albatta siz azizlarga yetkazgan bo'lamiz. Hadisda aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Saharlik qilinglar, albatta saharlik qilishlikda baraka bordir dedilar. Ana shu ma'noda aslida hadisni o'rganar ekanmiz, qanaqa baraka borligini birinchi eslamaymiz. Birinchi mu'min musulmonning e'tiqodida Rasululloh aytgan gaplarini taftish qilmasdan, ya'ni o qanaqa ekan, bu to'g'rimikan, noto'g'rimikan degan savol emas. Rasululloh dedilarmi, hadis sahihmi, demak amal qilinadi. Sahih hadis bo'lgandan keyin albatta uni mu'min musulmon kishi, yana bir karra aytamiz, izlanmasdan qaysi ma'noda u to'g'ri noto'g'riligini amal qilish boshlaydi. Ana undan keyin fazilat o'laroq qanaqa baraka bor ekanligini inson o'rganadi va o'zgalarga bu narsani sevdirish maqsadida aytadi. Saharlik qilishlik sunnat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari farz emas. Agar farz bo'lganda edi, demak o'tar roza masalasi shariatimizda bo'lmasdi. O'tar roza bor, qandayki saharlikka tura olmagan inson niyat qilgan bo'lsa bo'ldi, rozani davom ettiraveradi. Faqat bu yerda saharlik qilmay qo'yishlikka odatlanishlikdan qaytarish bor. Keling, ushbu hadisdan ulamolarimiz bir qancha hikmatlarini, bir qancha manfaatlarini o'rganganlar, shuni ba'zilarini sizlarga yetkazgan bo'lamiz. Avvalambor, saharlik qilish bilan ibodatga taqvo ila ado qilish bor. Deylik, namoz o'qishimiz uchun ham, Qur'on o'qishimiz uchun ham, zikr tasbihlar uchun ham, nafl namozlar uchun ham, ilm o'rganib, ilm o'rgatish uchun ham bizdan albatta bu sababiyat olamida jismimizda quvvat kerak. Quvvat bilan quvvat sababiyla o'sha amallarni bajara olamiz. Demak, saharlikda nimadir yeymiz, nimadir ichamiz, demak u bizni tanamizga quvvat o'laroq kiradi. Ana shu quvvat bilan biz ibodatlarimizni taqvo bilan ado qilishlik imkoniyati paydo bo'ladi. Bu birinchi hikmat. Bu degani saharlikda yaxshilab yeb olish kerak ekan, ibodat qilish uchun deyish emas. Chunki ko'p yeyishligimiz avvalambor sog'ligimizga ham zarar bo'lsa, ikkinchi bir ma'noda ko'p yeyishlik insonni uyquga chaqiradi. Uyqu esa ibodatlardan to'silib qolishimizga sabab bo'ladi. Ikkinchisi esa saharlik qilish bilan ochlik sababli sodir bo'ladigan gunohlardan tiyilish bor. Qanaqa bu? Demak, inson agar och qolsa, qornini to'ydirish uchun qanday yo'l bo'lmasin, yo'l izlash boshlanadi. U shariatga muvofiqmi, nomuvofiqmi, savobmi, gunohmi ajratmay qo'yadi. Sababi qornini to'ydirish kerak. Endi qorni to'q inson esa ana shu gunohlardan forig' bo'ladi. U gunohlarni qilish u yoqda tursin, uni o'ylab ham ko'rmaydi. Saharlik demak ana shu bir ma'noda qornimiz to'q bo'ladi va gunohlardan yiroq bo'lishimizga sabab bo'ladi. Va shu bilan birga saharlik qilish bilan roza biz uchun yengil bo'lib qoladi. Ya'ni saharlik qilib to iftorgacha jismimizda quvvat bor, ma'lum maqsadda taom yeganmiz. Demak, biz uchun roza oson bo'lib qoladi. Qornimiz ochqanmaydi, chanqamaymiz. Keyin biz o'zimizga aytamizki, demak, bir oy emas, ikki oy, ikki oy emas, besh oy yoki yil bo'yi agar shu holatda bo'lsa, men roza tutaveraman deymiz. Ana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni saharlik qilinglar, saharlikda baraka bordir degandan bitta maqsad insonga roza tutishlikni oson bo'lishlikka bir yo'l bo'ladi. Yana ulamolarimiz aytadilarki, saharlik qilish bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilish bor. Rasulullohga itoat qilamiz va ittiboat qilamiz, ergashamiz. Demak, bir ma'noda saharlikka turishimiz Rasulullohning sunnatiga amal qilish. Agar shu maqsad bilan agar tursakgina, yo'q, qorin to'ydirib olish kerak ekan desa, qorin to'ydiriladi. Yo'q, to'xta, saharlik o'zi aslida sunnat deyilsa, demak, ham sunnatga amal qilib savob oladi, ham biror narsa yeb olib, yuqoridagi aytgan holatlardan foydalangan bo'ladi. Keyingisi esa saharlik sababli boshqa vaqtda qiynaladigan holatimiz bor. Tahajjudga turish, ayni sulusul layl
oxirgi kechani oxirida turib tahajjud o'qish, duo qilish, zikr tasbih, Qur'on o'qish boshqa vaqtlarda biroz bizdan quvvat talab qiladi, qaysi ma'noda muhabbat talab qiladi. Lekin biz saharlikka turish bilan aynan o'sha duolar ijobat bo'ladigan, aynan tahajjud o'qiladigan imkoniyat vaqtida turib, ularni ham ado qilamiz va saharlikni ham qilish imkoniyatimiz bo'ladi. Bu ham demak Rasulullohning aytgan hadislardagi bir manfaat foyda hisoblanadi. Va shu bilan bir qatorda saharlik qilish bilan ahli kitoblarga xilof bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, biz bilan ahli kitoblarning o'rtasidagi ro'zaning farqi saharlik qilish dedilar. Ular saharlik qilmas ekan. Demak, saharlik qilishimiz ahli kitoblarga o'xshab qolishligimizni ham to'siq bo'ladigan amal. Va oxirgi sizlarga eslatadiganimiz, saharlikka turish bilan albatta farz bo'lgan bomdod namozini o'z vaqtida va jamoat ila o'qishlik imkoniyati paydo bo'ladi. Boshqa vaqtda uxlab qolamiz. Saharlik bo'lmagandan keyin hozir turaman deymizda uxlab qolishimiz mumkin. G'aflat bosib yoki dangasalik qilishimiz mumkin. Lekin saharlikka turadigan inson albatta saharlikka turish bilan, demak, keyin turdikmi, jamoat bilan yoki yolg'iz bo'lsa ham bomdodni o'z vaqtida o'qishlik imkoniyati paydo bo'ladi. Va bundan tashqari bir qancha hikmatlar, qanchadir manfaatlar borki, bitta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytgan gaplarida. Shu uchun azizlar, yana bir karra eslataman. Avvalo, hadisda aytilindimi, taftish qilmasdan unga amal qilamiz va shu bilan bir qatorda fazilat o'laroq yana muhabbatimiz ziyoda bo'lish uchun uning hikmatlarini ham bir karra eslab olamiz. Alloh barchalarimizni ushbu sunnatga amal qilib, ushbu manfaatlardan foydalanishlikni oson qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.